Ana gel, selamun aleyküm. Her daim gidik. Hafta bir school. YouTube kanalında ictimai tarmoqda kuzatib boruvchilari Hashimov, Abdullajon, Abdufattohovich bugun sizlarga navbatdagi imtihon markazidagi savollar asosida shu savollarga, test savollarga sharh berish bilan birgalikda yo'l harakat qoidalarini o'rganamiz. Avtomobillar chorrahani quyidagi tartibda kesib o'tadilar deb savol berilmoqda. Ushbu chorrahamiz teng ahamiyatli chorraha hisoblanadi. Teng ahamiyatli chorrahalarimizda relsiz transport vositalarining haydovchilari o'ng tomondan yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga yo'l berishlari kerak. Bunday chorrahalarda chapga burilayotgan transport vositasi qarama-qarshi tomondan to'g'riga harakatlanayotgan transport vositasiga yo'l berish kerak. Shuning uchun sariq avtomobil haydovchisi o'ng tomoni bo'sh bo'lganligi sababli chorrahaga chiqadi, lekin ko'kni o'tkazib yuborish uchun to'xtaydi. Chunki chapga burilmoqchi, chorraha markazida to'xtab, ko'kni o'tkazib yuborish uchun yo'l beradi. Ko'k avtomobilimizni o'ng tomonida yashil avtomobili bo'lganligi uchun sariq avtomobil chorrahaga chiqqan vaqtda yashil avtomobil o'ng tomoni bo'shaydi. Ikkinchi, demak, chorrahaga chiqqan vaqtda yashil avtomobil kesib o'tadi. Ko'k avtomobil ikkinchi bo'lib o'tadi va oxirida sariq avtomobil bilan qizil avtomobil, demak, bir vaqtda o'tishi mumkin. Bu yerda javob variantlarimizda ushbu javobimiz to'g'ri bo'ladi. Sariq avtomobil chorrahaga kirib keladi va ko'kni o'tkazib yuborish uchun to'xtaydi. Yashil avtomobil ko'k qizil bilan bir vaqtda, keyin sariq avtomobil harakatni amalga oshiradi. Agar siz ushbu video sharhni davomini ko'rishni istasangiz, marhamat, ushbu telefon raqam orqali yopiq kanalga a'zo bo'lib kuzatishingiz mumkin.